Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qayerdasiz, akajon? Toshkent viloyati, Bekobod tumanidan. Toshkent viloyati, Bekobod tumanidan. Prinsip ma'qul bo'ldimi? Prinsip ma'qul bo'ldi. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Narx navolar hammasi. Hamma joyi ko'rib, keyin keldingiz, ha? Hamma joyi. Necha pulga qilib berdim? 8,5 million so'mga qilib, dokumenti bilan. Dokumenti, фаркоп larni ichida qilib berdim, to'g'rimi? Ha, hammasi ichida. Obunachilarga nima deysiz? Tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman. Ko'ngildagidek bo'ldimi? Yo'q, lekin yaxshi. Kecha gaplashgandik, bugun kelib oldingiz tayyor prinsip, to'g'rimi? Bir kun oldin gaplashib, bugun Mana. oldik. 1.42 40 Şivilerda yasalgan 15 lik Lasetti balon. Mana, Toshkent viloyatidan kelganlar. Замок larni ham yaxshisidan qo'yib berdik. Mana bu yerda, mana, lazerli apparatda otilgan kuzov nimalar, bemalol nima qilaverasizlar? Заказ qilaverasizlar. Adres Samarqand, Jomboyda. Bir мост, ikki мост i наличие da tayyor prinsiplarimiz bor, taxlab ham beramiz. Adres Samarqand, Jomboydan bu yoqdan kelishin Unzot, Manzotni o'tgandan katta trassani ustida bu yoqqa o'tib ketsangiz, Toshkentga o'tib ketasizlar. Mana, Toshkent viloyatidan kelib, akalarimiz xarid qildi. Kecha gaplashgandik, bugun kelib oldilar mana. 1.42 40 8,5 million qilib berdik. Фаркоп larini bonus qilib berdik. Mana. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, bor.